ommaviy axborot ro'znomalarida har kuni dunyoda nima bo'lyapti va o'zbekistonda qanday choralarni ko'ryapmiz hammalaring ko'rib turibsizlar lekin shunga qaramasdan man yana bir marta xalqimizga murojaat qilmoqchimanki nimaga desangiz vaziyatni agar biz qo'ldan boy bersak jilovlamasak qattiq qattiqqo'l bo'lmasak vaziyat keskinlashib boraveradi bugungi kunda butun dunyo insoniyat murakkab davrni boshidan kechirmoqda hammamiz bunga guvoh bo'lib turibmiz mamlakatimizda epidemiologik vaziyatni jilovlash aholi salomatligini har tomonlama himoya qilish uchun barcha chora tadbirlar ko'rilyapti maxsus komissiyamiz yigirma to'rt soat ish tizimiga o'tganiga hammalaring guvoh bo'lyapsizlar mana shunday og'ir paytida hammamiz o'zimizni dunyoqarashimizni o'zgartirib avvalambor o'zimiz namuna bo'lishimiz kerak vaziyat bundan murakkab bo'lishi mumkin mana shunga tayyorgarlik qilishimiz kerak hammamiz dunyoni ko'ryapsizlar qanday bo'lyapti salgina jilovni qo'yib yuborgan joyda qanday qanday oqibatlar bo'lyapti misli ko'rinmagan oqibatlarga olib kelishi mumkin mani ko'chamda mani mahallamda mani rayonimda bizni viloyatimizda yo'q bu degan odam xato qiladi man buni uchinchi marta qaytaryapman bugun ertalab koronavirus kasalligiga chalinganlar soni bizda ikki yuz yigirma bittaga yetdi ming afsuski ko'rsatilgan zarur tibbiy yordamlarga qaramasdan bemorlardan ikki nafari vafot etdi ularning oila a'zolariga va yaqinlariga o'z nomimdan butun xalqimiz nomidan chuqur taziya bildirib sabr toqat va bardamlik tilayman albatta yuqotish oson emas biz hamma choralar ko'ryapmiz bugun yana boshqa choralar ham ko'rdik koreyadan mutaxassislar keldi erta indin xitoydan mutaxassislar kelyapti germaniyadan rossiyadan eng zo'r mutaxassislarni olib kelamiz nimaga desangiz iloji boricha o'lim bo'lmas kerak dunyoda qaysi davlatda qanday dori vositalari qanday mutaxassislar borligini inobatga olib hamma choralarni ko'rishimiz kerak nima uchun men xalqimizga aytyapman mana kechqurun juda og'ir ahvolda chirchiqdan bir bemor kelib tushdi bilasizlarmi 5-6 kun juda katta temperaturasi bilan uyda yotgan yigirma to'rt soat oyna jahonda odamlarimizga ogoh bo'laylik madaniyatli bo'laylik o'zimizga bola chaqalarimizga e'tibor de. yo'q 5-6 kun oilasi bor farzandi bor nevarasi bor uyda yotgan doktorni chaqirsa bo'lmaydimi shuning uchun aziz ham hamyurtlarim yana bir marta sizlarga juda katta iltimos bilan murojaat qilmoqchiman o'zlaringni saqlanglar o'zlaringga e'tibor beringlar farzandlaringni qo'shnilaringni oilalaringni ota onalaringni o'ylanglar agar o'zlaringga e'tibor bermasalaring ogoh bo'lib tibbiyot xodimlarini aytganini qilmasalaring qattiqqo'llik intizom tartib bo'lmasa osonlik bilan buni yeng olmaymiz bugungi kunda respublikamizda yuz ming kishi karantinga olingan shuningdek chet eldan sal kam o'n uch yarim ming fuqaro olib kelindi va ular ham to'la karantinga olindi toshkent viloyatida o'n ming kishini qabul qilishga mo'ljallangan karantin zona barpo etilmoqda bu yerda besh ming odamga joy tayyorlanib ikki ming ikki yuzdan ortiq chetdan kelgan fuqarolarimiz joylashtirildi zangata tumanida o'n ming o'rinli ikkita virusologiya shifoxonasi qurilmoqda yaqin kunlarda ushbu shifo maskanlarida ikki mingta o'rin ishga tushiriladi hozirgi kungacha ikki yuz qirq besh mingta test 700 yuz mingga yaqin himoya vositalari olib kelindi va davolash muassasalariga yetkazildi ta'kidlash kerakki amalga oshirilayotgan tizimli chora tadbirlarimiz o'zini birinchi natijalarini berdi hammalaring mana oynai jahonda ko'ryapsizlar kasallikka chalinganlarning yigirma besh nafari to'liq sog'ayib reabilitatsiyaga gə o'tkazildi fursatdan foydalanib bu kurashning oldingi saflarida chinakam jasorat va matonat ko'rsatayotgan jonkuyar va olijanob shifokorlarimizga chuqur minnatdorchilik bildirmoqchiman yuzaga kelgan vaziyatni to'g'ri tushunib bizni faol qo'llab quvvatlayotgan xalqimizga aziz yurtdoshlarimizga rahmat aytmoqchiman nimaga desangiz mana ko'p ijtimoiy tarmoqlarda ham oynayi jahon ro'znomalarda xalqimiz qabul qilgan choralarimizni to'g'ri qabul qilayotganlari uchun tartib intizom saqlayotganlari uchun man yana bir marta katta rahmat aytmoqchiman minnatdorchilik bildirmoqchiman bu millatimizni xalqimizni jonajon can, vatanimizni ertangi kuni bilan bog'liq o'tib ketadi bu kunlar lekin hozir metin intizom bilan ishlasak temir intizom bilan natija albatta biz ko'zlagandek bo'ladi shu bilan birga qancha ogohlantirish va tushuntirish ishlariga qaramay joylarda karantin qoidalarini buzayotganlar afsuski juda ko'payib boryapti hozirgacha yigirma ikki mingdan ziyod ana shunday holat aniqlandi uch yuz o'ttiz kishi karantin hududidan qochib ketdi bu nima degan gap 330 ta katta katta odamlar orqasidan mana shu katta rahmat huquqni muhofaza qiluvchi organlarimiz ichki ishlar milliy gvardiya xavfsizlik boshqa boshqa hamma odamlar uni orqasidan uyga borib qaytarib olib kelyapmiz bu hayot unga kerakku dunyodagi ahvolni ko'ringlar nima bo'layapti? karantin vaqtida ayrim mas'uliyatsiz shaxslar yigirma to'rtta <laughs> turli ommaviy marosimlar o'tkazganini sira oqlab bo'lmaydi mana shu yigirma to'rtta mahallada qanday mahalla raisi uchastkavoy bularga ruxsat berdi mumkinemas yig'ilish mumkin emas yig'ilish to'y qilish mumkin emas muhtaram vatandoshlar ishontirib aytaman koronavirus tarqab ketmaslik uchun davlat barcha chora tadbirlarni ko'radi ammo har bir o'zbekistonlik har bir idora jamoatchilik vakillari bir musht bo'lib harakat qilishimiz zarur kasallikni mahallamizga uyimizga oilamizga olib kirmaslik uchun eng avvalo o'zimiz mas'ulmiz ayrim davlatlarda yuqori gigiyenaga asoslangan kundalik turmush tarzi milliy urf odatlar bu kasallikni yengishga juda muhim omil bo'lmoqda jumladan aholi zich qo'shnilari bilan savdo aloqalari o'ta rivojlangan bo'lishiga qaramasdan yaponiya virusning keng tarqalishiga yo'l qo'ymadi nimaga tartib intizom qattiyligi uchun mutaxassislar yaponiya fenomeni deb ulardagi o'ziga xos salomlashish shaxsiy musofani saqlash tez tez kiyim almashtirish yuz qo'lni yuvish to'la yuvinish to'g'ri ovqatlanish faol turmush tarzi va sport kabi o'n uchta qoida va urf odatlar saqlanib qolgani bilan asoslanmoqda bu esa bizda ham azal azaldan mavjud qo'lini ko'ksiga qo'yib salomlashish o'zi bizni urf odatimiz bu bizdan chiqqan bizni ota bobolarimizdan chiqqan qo'lni ko'ksiga qo'yib assalomu alaykum deb qo'lga suv qo'yish kabi urf odatlarni yanada mustahkamlashimizni taqozo etadi shuningdek jamoat joylarida mahalla va xonadonlarda dezinfeksiya ishlarini muntazam davom ettirish barcha korxona va tashkilotlar har haftada o'z xodimlarini tizimli ravishda tibbiy ko'rikdan o'tkazib turish zarur hurmatli do'stlar har qanday qiyinchilikka qaramasdan o'z xizmat burchini vijdonan bajarayotgan aka ukalarimiz opa singillarimiz o'g'il qizlarimiz fidoyiligini yuksak qadrlaymiz aholi o'rtasida vohima va sarosima gaplar tarqalishiga aslo yo'l qo'ymasligimiz lozim men nuroniy otalarimiz munis onalarimiz o'z jonkuyarligi sabr bardoshligi ezgu duolari bilan barchaga ibrat bo'ladilar deb ishonaman men bugungi kunda uy sharoitida tahsil olayotgan talaba va o'quvchi yoshlarimizga murojaat qilmoqchiman aziz farzandlarim uyda vaqtingizni bekor o'tkazmang onlayn darslarni qunt bilan o'zlashtiring kitob o'qing bilimingizni oshiring badan tarbiya va jismoniy mashqlarni bir kun ham qoldirmang ko'p narsa ota onalarga bog'liq bir xillar o'n yildan burin biz bir kun ham uyda ota onamiz bilan bolalarimiz bilan o'tirmagan deb o'zlari aytyapti shunga e'tibor beringlar bahorning issiq kunlari ham boshlandi mavjud qiyinchilikka qaramasdan hayot davom etmoqda fermer va dehqonlarimiz tadbirkorlarimiz oldida o'ta muhim vazifalar turibdi albatta har birimiz kundalik yumushlarimizni xavfsizlik va sanitariya qoidalariga to'la amal qilgan holda davom ettirishimiz zarur chunki bugun yo'qotgan imkoniyatlarimizni ertaga tiklash qiyin bo'ladi vaqtni esa orqaga qaytarib bo'lmaydi buni hammamiz yaxshi bilamiz pandemiyani to'xtatish uchun butun dunyo xalqlari qatori biz ham jiddiy izlanishdamiz odamlarimiz daromadlar kamayib ketmasligi uchun korxonalarimiz barqaror ishlashi uchun barcha rejalarni ko'ryapmiz pandemiyaning iqtisodiyotimizga salbiy ta'sirini yumshatish bo'yicha birinchi navbatda chora tadbirlar yuzasidan o'n to'qqizinchi mart kuni maxsus farmonni imzolagan edim hukumat va mahalliy hokimliklar joylarda bu chora tadbirlarni ijrosini ta'minlamoqda albatta xudoga ming qalba shukur bu kasallik bormagan hududlarimiz ham ancha ilohim bormasin bu hududlarga xudodan iltijo qilamiz o'sha joylarda tizim tartib bilan bahorgi ishlarimizni davom ettirish kerak shu og'ir vaziyatda ya yakka yagona to'g'ri yo'lni faqat joylardagi rahbarlar sizlar topishlaring mumkin biz tavsiya berishimiz mumkin agar bugun tomorqada ekmasak ertaga bozorda narx navolar nima bo'ladi harakat qilish kerak lekin sanitariya epidemiologik tibbiyot xodimlari aytgan masalalarni joyiga qo'yib hozirgi juda og'ir vaziyatni inobatga olib men bugun iqtisodiyotimizni tadbirkorlarni faol qo'llab quvvatlash uchun yana bir muhim farmonga imzo chekdim qanchalik murakkab bo'lsa ham byudjetdan katta xarajatlar talab etsa ham qo'shimcha choralarni ko'rishga qaror qildim bu sinovlar vaqtincha albatta xudo xolasa o'tib ketadi mana shunday sinovlarni jipsligimiz bilan birdamligimiz bilan xorazmda qoraqalpog'istonda aytgandak og'i birchiligimiz bilan yaxshi gap bilan odamlarimizni mana shu hozir bitta narsaga gə ishontirish kerak hamma narsa o'zimizga bog'liq hamma narsa biz ko'p narsani o'rganib bu sinovdan o'tamiz mustahkam bo'lib o'tamiz qudratli bo'lib mana shu bu sinovdan o'tib olishga men ishonchim komil qudratli bo'lamiz juda katta tajriba orttiramiz mehrimiz bir birovimizga oshishi bu aniq ana shunday bir birovimizga ko'mak berishimiz hammamiz jipslashib mana bugungi murojaatdan ham xulosa qilib ikkinchi masala ham bu juda muhim butun xalqimiz bugun rahbarlar o'rnak ekanligini qarab turibdi butun xalqimiz rahbarlar yo'l ko'rsatadi deb qarab turibdi ana shunday ekan biz bugun mana shu oliyjanob bag'ri keng mehnatkash xalqimizga ta'zim qilib to'g'ri yo'l ko'rsatishga hammamiz javobgarmiz jipslashib har bir tadbirkorni siz deb mana shu yaxshi kayfiyat bilan odamlarni inontirib ishontirib yaxshi yo'lga chiqarib olsak bu sinovlar orqada qoladi hozir butun xalqimiz belini mahkam bog'lab jonajon vatanimizni balo qazolardan qutqarish uchun juda katta harakatlar qilyapti hammamiz agar aytgan gaplarni javobgarlik va mas'uliyat bilan bajarsak natija bizniki bo'ladi